Oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun onlayn ro'yxatdan o'tish. Abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish my.gov.uz sayti va Davlat test markazining my.dtm.uz sayti orqali amalga oshiriladi. my.dtm.uz sayti orqali ro'yxatdan o'tish quyidagi tartibda amalga oshiriladi. Dastlab ro'yxatdan o'tish oynasiga telefon raqam, parol, takroriy parol hamda arifmetik ifodaning qiymati kiritilib, ro'yxatdan o'tish tugmasi bosiladi. Shundan so'ng abituriyentning telefon raqamiga SMS xabar yuboriladi. SMS xabardagi 5 xonali raqam dasturga kiritilib, telefon raqami tasdiqlanadi. Pasport ma'lumotlarini kiritish oynasiga abituriyentning shaxsiy identifikatsiya raqami hamda pasport seriyasi va raqami kiritiladi. So'ngra shaxsiy ma'lumotlardan ish jarayonida foydalanishga rozilik bildirilib, saqlash tugmasi bosiladi. Doimiy yashash manzili oynasiga pasport bo'yicha doimiy ro'yxatga olingan manzil kiritiladi. Bunda abituriyentning doimiy ro'yxatga olingan viloyati va tumani dastur orqali tanlanib, to'liq manzil yoziladi. Masalan, Mustaqillik ko'chasi, 61-uy. Tugatgan ta'lim muassasasi oynasidan abituriyent tamomlagan ta'lim muassasasi turi, muassasa joylashgan viloyat va tuman, muassasa nomi hamda muassasani tugatgan yili tanlanib, hujjat seriyasi va raqami yoziladi. Agar abituriyentning tugatgan ta'lim muassasasi dasturda mavjud bo'lmasa, muassasa turidan boshqa o'quv yurti tanlanib, muassasa nomi yozma kiritiladi. Shundan so'ng bosh sahifaga o'tiladi. Agar abituriyentda chet tili bo'yicha milliy yoki xalqaro sertifikat mavjud bo'lsa, chet tili sertifikati bo'limiga kirib, sertifikat ma'lumotlari kiritiladi. Abituriyentda boshqa turdagi imtiyozlar mavjud bo'lsa, bu imtiyozlar tegishli vazirlik va idoralardan olingan ma'lumotlar asosida avtomatik to'ldiriladi. Agar abituriyentning imtiyozi chiqmasa, abituriyent imtiyozni taqdim etgan vazirlik yoki idoraga murojaat qilishi lozim. Abituriyentda umumta'lim fanlaridan milliy sertifikat mavjud bo'lsa, qabul 2021 bo'limiga kirganda uning sertifikat ma'lumotlari aks etadi. Abituriyent sertifikatidan foydalanishni tasdiqlashi yoki rad etishi mumkin. Test topshirish hududi, ta'lim shakli, ta'lim tili va test topshirish alifbosi tanlangandan so'ng ustuvorlik sifatida davlat granti yoki davlat granti va to'lov kontraktdan biri tanlanadi. So'ngra birinchi oliy ta'lim muassasasi va ta'lim yo'nalishi tanlanadi. Shundan so'ng abituriyentga fanlar majmuasi bir xil bo'lgan 5 tagacha ta'lim yo'nalishini tanlash imkoniyati beriladi. Bunda ta'lim yo'nalishlarini bitta oliy ta'lim muassasasi yoki turli oliy ta'lim muassasalari doirasida tanlash mumkin. Shundan so'ng ma'lumotlarni tasdiqlash uchun abituriyentning telefon raqamiga SMS xabar yuboriladi. SMS xabardagi 5 xonali raqamni dasturga kiritish orqali ma'lumotlar tasdiqlanadi. Ma'lumotlar tasdiqlanganidan so'ng abituriyent qayd varaqasi shakllanadi. Qayd varaqa abituriyentning shaxsiy ma'lumotlari, tanlagan ta'lim yo'nalishlari, test topshiriladigan fanlar, test topshirish hududi, imtiyozlari, abituriyentlarga eslatma va abituriyent ro'yxatga olingan vaqt aks etgan bo'ladi. Yuklab olish tugmasi orqali abituriyent qayd varaqasini yuklab olishi mumkin. Abituriyentlar ro'yxatdan o'tish muddati tugagunga qadar o'z ma'lumotlarini o'zgartirishlari va qayd varaqasini qayta yuklab olishlari mumkin. Qayd varaqasining quyi qismida test sinovi uchun to'lovni amalga oshirish kerak bo'lgan abituriyentlarga invoys hosil bo'ladi. To'lovni amalga oshirish bilan ro'yxatdan o'tish jarayoni yakunlanadi. To'lovni Click, Payme, UPay, Paynet kabi elektron to'lov tizimlari yoki bank kassalari orqali amalga oshirish mumkin. Bunda nogironligi bo'lgan shaxslar, to'liq davlat ta'minotidagi shaxslar va ta'lim muassasalarini joriy yilda tugatgan abituriyentlardan to'lov undirilmaydi. Sizga test sinovlarida muvaffaqiyat tilaymiz.